Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Ertaga 30-oktyabr kuni Buxoroda O'zbekiston Kubogi final bahsi bo'lib o'tadi. Nasaf va Navbahor jamoalari o'rtasidagi bellashuv soat 17:00 da boshlanadi. Bugun esa har ikkala jamoa bosh murabbiylari va yetakchi futbolchilar ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Anjumanning ikkinchi qismida Nasaf ustozi Ro'ziqul Berdiyev hamda futbolchilar Marko Stanoyevich hamda Umar Eshmurodov ishtirok etdi va quyidagi fikrlarni bildirishdi. Ertangi o'yin ajoyib ruhda bo'ladi. Stadionni ko'rdik, maydonning holati yaxshi. Maydonda ikkita yetakchi jamoalar g'alaba uchun jang qiladi. Ushbu bahsga yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Asosiy maqsadimiz ijobiy natija qayd etib, muxlislarni xursand etish. Bunday o'yinlarda tajriba to'pladik. Va bu ertaga qo'l keladi degan umiddamiz. Norchayevning yo'qligi biz uchun katta yo'qotish. Afsuski finalni o'tkazib yuboradi. Yarim finalni ham yo'qotish bilan o'ynadik. Ba'zida bu taktik sxemalarning o'zgarishiga olib keladi. Jamoalarda bunday holatlar uchrab turadi. O'ylaymanki, boshqa futbolchilar Husaynning o'rnini bilintirmaslikka harakat qilishadi. Bundan tashqari yosh hujumchimiz bor va kerak bo'lsa uni ham finalda maydonda tushirishimiz mumkin. Nasaf Kubok yoki Superligadan birini tanlash imkoniyati bo'lsa, qay biriga e'tibor qaratadi? Ikkalasini ham. Chunki bizdan muxlislar g'alabalar kutyapti. Qaysidir musobaqani ajratmagan bo'lar edim. Navbahor har yilgidan bu mavsum kuchli bo'lmoqda. Shuning uchun ertangi o'yin oson bo'lmasligini bilib turibmiz. Finalda g'alabaga intilamiz. Futbolchilar hamma narsaga tayyor turadi. Agar yana penalti bo'lsa, Stanoyevichdan boshqa futbolchi amalga oshiradi. Chunki 11 metrdan boshqalar foydalanar edi. Asosan ruhiy holatiga e'tibor qaratiladi. Qanotdagi futbolchilar Saitov va Nasrullayev katta hajmdagi ishni amalga oshiradi. Bunda charchoq alomatlari kuzatiladi. Ularning e'tirozi bo'lishi mumkin, lekin bunday holatda nima qilish kerakligini murabbiy hal qiladi. Finalda ikki jamoa ham ehtiyotkor o'yin namoyish etishi mumkin, chunki final bitta o'yindan iborat bo'ladi. Hamma e'tiborni kuchaytiradi. Shuning uchun hech kim tavakkalga bormasa kerak. Ertaga stadion to'lib toshishini kutyapman, chunki oxirgi paytlarda bu ikki jamoa va ularning muxlislari avjiga chiqqan. Finalda muxlislarni xursand qilishga intilamiz, dedi Ro'ziqul Berdiyev. Ertaga biz uchun mavsumdagi muhim o'yinlardan biri bo'lib o'tadi. Buning uchun borimizni beramiz. Finalga kelish uchun muxlislar va yaqinlarimiz harakat qilishyapti. Ertaga ishqibozlar bizni qo'llab-quvvatlaydi. Maydon holati yaxshi, lekin yana qarash kerak. 4 oyda maysaning holati o'zgargan, dedi Umar Eshmurodov. Final bu bayram. Muxlislarni stadionga chorlab qolamiz. Futbol muxlislar uchun. Shu bois ertaga g'alaba orqali ishqibozlarimizni xursand qilishga intilamiz, dedi Marko Stanoyevich.